Hozir bizda kasallik bor hammada qalbida. Va buni davosi Qur'onni mahkam ushlashlikda bo'ladi. Mana shu narsani mahkam tutmasdan turib odam befoyda boshqa narsalar bilan shug'ullanishligi, Qur'on ilmini o'rganmasligi bu narsa insonni ahmoqligidan desa bo'ladi qo'pol aytganda. Bu safah bu. Bu ahmoqlik bu. Kim agar islom yo'lidan boshqa yo'lni tutib ketsa, bu odam ahmoq odam bo'ladi. Ya'ni va man yarg'obu an millati ibrohima illa man safiha nafsa. Alloh taolo aytgan buni. Kim agar Ibrohim millatidan yuz o'girsa, Ibrohim millatidan boshqa yo'lni tutadigan bo'lsa, u odam ahmoq odam bo'ladi. Safiha nafsa o'ziga o'zi ahmoqlik qilgan bo'ladi bu odam. Chunki o'zini sog'ligini yo'q qilgan odam, o'zini molini yo'q qilgan, befoyda narsaga sarflab yorgan, molini olib chiqib turib yoqib yorgan odamni nima deymiz biz? Ahmoq deymizmi shu odamni? Albatta o'sha odam ahmoq odam bo'ladi. Endi o'zini o'zi do'zaxga tiqqan odam nima bo'ladi? Mana shu odamlar o'zini o'zi do'zaxga tiqqan odamlar qiyomat kuni qasam ichib aytadiki, Allohga qasamki, biz mujrim bo'lgan ekanmiz. Ya'ni biz mujrim bo'lgan ekanmiz. Qachon izni sawikum bi robbil alamin, sizlarni biz olamlar robbisiga tenglashtirgan paytimizda deb. Qaydaki bir odamlarni, bir partiyalarni, yo bir shaxslarni, yo qabrlarni, yo bir odamlar qalbida ulug' bo'lgan bir narsalarni robbul alaminga teng qilgan paytda odamlar haqiqiy bir mujrim odamlar bo'ladi o'shalar. Ular o'zlariga o'zlari shahodat berib aytadi. Tallohi deb turib qasam ichib aytadi. Tallohi bu qasami ajab ma'nosidagi. Ya'ni taajjublanib qasam ichadi. Odam aqli bor odam shu ishni ham qiladimi hech? Hech aqli bor odam Robbul alaminga boshqa narsalarni tenglashtiradimi? Tenglashtirar ekanda. Mana hayotda ko'rib turibsizki, kamdan kam odam Robbul alaminga ibodat qiladi. Aksar kishilar Allohdan boshqa narsalardan umid qiladi. Allohga bo'lgan tayanch, Allohga bo'lgan ishonch aksar odamlarda, Alloh istisno qilgan odamlarda mustasno, aksar odamlarda bu ishonch yo'q.